saudiya arabistoni va birlashgan arab amirliklari shahzodalari bayden bilan gaplashishdan bosh tortdi oq uyning aqsh prezidenti jozef Biden saudiya arabistoni va birlashgan arab amirliklari valiahd shahzodalari o'rtasida telefon orqali muloqot o'tkazishga urinishlari besamara ketdi wall street Journal nashrining oq uydagi yuqori martabali manbalarda ma'lum qilinishicha prezident bayden saudiya arabistoni valiyah shahzodalari muhammad bin salmon va abu dabi valiyahdi muhammad ibn zoid Al naoyon bilan neft bozoridagi vaziyatni muhokama qilishni rejalashtirgan suhbatning asosiy mavzularidan biri ukrainani xalqaro maydonda qo'llab quvvatlash masalasi ham bo'lgan prezident ma'muriyatining sa'y harakatlariga qaramay telefon orqali muloqot tashkil etishning imkoni bo'lmadi wall Street Journal hisobotiga ko'ra bayden va valyax shahzodalar o'rtasidagi munosabatlar yaxshi darajada emas saudiya shahzodasi vashingtonning yamandagi urushga nisbatan tutgan pozitsiyasidan norozi bu yerda u qo'shma shtatlarni to'liq qo'llab quvvatlashiga kafolat bera olmaydi u shuningdek qo'shma shtatlarni eronga bosimni kuchaytirishga shuningdek saudiyalik muxolifatchi jurnalist jamol qoshiqchining o'ldirilishi bo'yicha tergovdan voz kechishga chaqiradi aqshda benzin narxi tarixiy maksimumni yangiladi qo'shma shtatlardagi yoqilg'i quyish shahobchalarda benzin narxi rekord darajaga yetdi va 1 galon uch butun yetti yuz sakson besh litr uchun to'rt dollar o'n yetti sentdan oshdi buni oltmish mingdan ortiq yoqilg'i quyish shahobchalarida narxlarni kuzatuvchi notijorat amerika avtomobil assotsiatsiyasi ma'lumotlari tasdiqlaydi uning ma'lumotlariga ko'ra kecha 8 mart kuni ertalab aqshda 1 gallon benzinni o'rtacha narxi 4.10.173 dollarga yetgan veb saytida aytishicha bu tarixdagi eng yuqori o'rtacha <laughs> yoqilg'i narxidir <laughs> snn telekanalining ta'kidlashicha avvalgii antirekord ikki ming sakkizinchi yilning iyul oyida o'rnatilgan o'shanda aqsh yoqilg'i quyish shahobchalaridan benzin narxi 1 gallon uchun 4 dollaru o'n bir sentga yetgandi sof mudofaa maqsadida aqsh polshaga ikkita patriot joylashtirdi aqsh qurolli kuchlarining yevropa qo'mondonligi ekom aqsh va nato ittifoqchilarga bo'ladigan potensial tahdidga qarshi turish uchun polshaga patriot zenit raketa komplekslarini ikkita batareyasi yuborilganini e'lon qildi oqo'mondoni general ton weltersonning aytishicha bu qaror sof mudofaa maqsadida qabul qilingan shuningdek aqshning yevropadagi kuchlari vakillariga ko'ra bu harakat agressiyani to'xtatish va nato ittifoqdoshlarini tinchlantirishga qaratilgan patriot zenit raketa tizimi qisqa masofalarda balistik raketalar samolyotlar va qanotli raketalarni yo'q qilish uchun mo'ljallangan urushning o'n uchinchi kuni rossiya ukrainaning neft omboriga zarba berdi ukrainaliklar safiga qo'shni davlatlardan ko'ngillilar kelib qo'shilmoqda biz taslim bo'lmaymiz zelenskiy britaniya parlamentida nutq so'zladi urushning o'n uchinchi kunida rossiya va ukraina yana bir nechta gumanitar yo'laklarni ochish bo'yicha kelishib oldi ammo faqat sumi shahri aholisini evakuatsiya qilishga erishilgan tomonlar yana bir birini kelishuvlarni buzishda aybladi deyarli bir haftadan buyon qamalda qolgan Mariupolda odamlar hamon bomba boshpanalarda uxlamoqda rossiya aviatsiyasi esa zarba berishda davom etmoqda sakkizinchi martga o'tar kechasi birovardagi kimyoviy moddalar ombori va jitomir viloyatidagi neft ombori o'qqa tutildi ukrainaga qo'shni davlatlar litva estoniya gruziya va belarusiyadan ko'plab ko'ngillilar kelmoqda meduza urushining o'n uchinchi kunida asosiy voqealar va fotosuratlarni taqdim qildi sakkizinchi mart kuni sumi shahridan aholini evakuatsiya qilish boshlandi shaharda tungi otishmalar oqibatida yigirma bir kishi halok bo'ldi viloyat hokimiyati ma'lumotlariga ko'ra shahardan jami uch yarim mingga yaqin odam evakuatsiya qilingan boshqa yo'nalishlarda jumladan maripolda ham evakuatsiya masalasida ijobiy o'zgarishlar kuzatilmoqda tomonlar avvalgidek bir, -bir birini jarayonni buzishda aybladi rossiya mudofaa vazirligi odatiy ayblorlardan tashqari ukrainaliklarni rossiya hududiga evakuatsiya qilinishini istamagani uchun kiyevni qoraladi maripol rasmiylarining aytishicha rus qo'shinlari gumanitar yo'lakdan shaharga bostirib kirish uchun foydalanishga uringan vladimir zelenskiy uning xalq xizmatkori partiyasi rossiya bilan kelajakdagi kelishuvlar ruhi jumladan qrim va donbass bilan bog'liq kelishuvlar haqida gapirdi ukraina tarkibida yashashni istagan odamlar u yerda donbasda qanday hayot kechirishi men uchun muhim qrim rossiya hududi ekanini tan ololmaymiz bu ukraina hududi ekanini tan olish rossiya uchun ham qiyin bo'ladi shu ikki masalani hal qilish jamiyatda insoniylarga olib kelmasligi odamlar o'sha hududlarda yashovchilar ham ukrainada yashovchilar ham bu qarordan mamnun bo'lishi uchun yetarlicha oqilona yo'l tutamiz deb ishonaman deydi zelenskiy abs news telekanaliga bergan intervyusida keyinroq xalq xizmatkori partiyasi zelenskiyning pozitsiyasini tushuntirdi ukraina ultimatumlarni qabul qilmaydi va o'z yerlardan voz kechmaydi ammo qrim dantes va lugansk 8 yildan beri ishg'ol qilingan bu hududlardagi odamlarning hayotini qanday tartibga solish masalasini hal qilish kerak intervyusida zelenskiy kelajakda barcha qo'shinlar turkiya va dunyoning yetakchi davlatlar aqsh fransiya germaniyaning ishtirokida ukraina uchun jamoa xavfsizlik shartnomasini tuzish taraddori ekanini aytgandi bu nafaqat ukraina uchun balki shunday shartnoma haqida doim gapirib keladigan rossiya uchun ham kafolat bo'ladi lekin bilmadim u o'zini kimdan himoya qilmoqda deydi zelenskiy xalq xizmatkori partiyasi esa o'z bayonotida bunga qo'shimcha qildi rossiyani bosqinini hisobga olsak bugungi sharoitda bu bema'nu tuyulishi aniq ammo bizning qurolli kuchlarimiz dushmanga qarshi kurashmoqda ukrainani tinch rivojlantirish kafolatlanishi kerak shunda rossiya boshqa kafil davlatlar qatori suverenitizm kafolatlari ostida o'z imzosini qo'yishi zarur bo'ladi